Assalomu alaykum, to'raqo'rg'onliklar. Mana, kimga Rim kolonnalar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Xudo xohlasa, To'raqo'rg'onda boshladi. Tagida bunaqa tumbalari ham bor. O'ta chiroyli, sifatli holatda chiqadi mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Mana, ichkariga прямой qilib qo'yib beribdi. O'ta chiroyli, go'zal holatini. Nurulloga xizmatdilar, Nurulloga. O'ta sifatli, xudoga chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, To'raqo'rg'on bo'ylab quyib berasizlar. Mana, прямой beldamchisi, beldamchisi gullari bor ham bor, mana bunaqa quyilgan. Baqa ham quyib beribdi mana. Beldamchisi bunaqa gullari bor. Bu yerda o'rtasiga bittadan quyib beriladi. Endi bu yerda клиент o'zi xohladi, ana anaqa quyildi. Ikkitadan quyib beramiz, shunaqa qilib qo'yibdi mana. Xudo xohlasa, o'ta chiroyli holatda chiqibdi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, kelasiz, aytaylik, To'raqo'rg'on bo'ylab qayerga bo'lsa borishaveradi. Tagida anaqa tumbalar bilan bo'lsa ham chiroyli chiqadi mana. Har xil anaqalari bor. Bu tagida yumaloqlar, tuvalilari bor. Besachili.